halol bo'lgan, to'g'ri bo'lgan, jinoyat bo'lmagan yaxshi ishlar bilan albatta farqi yo'q. Mashinasini itarishib yurg'izib berasizmi? Qop tushib ketgan bo'lsa yuklashib berasizmi? Uyini shipirni yopolmayotgan bo'lsa shipir olib berasizmi? Yo kelib zo'r ko'rishib farqi yo'q. Gunoh bo'lmagan ishlar bilan musulmonning qalbini xursand qilgan odam eng zo'r ish qilgan odam bo'ladi. Farqi yo'q, nima ish qilsangiz. Masalan, uyini bitirdingiz, usta bo'lsangiz-da, siz 47 million xizmatingiz. Aka 40 million bering dedingiz. 47 million yozib isbotlab berdingiz misol. Mana o'sha shipirni monchadan yopdim, 47 ming g'ish urdim, palon po'gin bu, lekin shundan 7 million o'tib berdim dedingiz. 7 million ham yaxshi-ku. Misol nimadir beradi. Hali odam shu bilan xursand bo'ldimi? Bo'ldi, siz yaxshi ish qilgan bo'lasiz. Yo bitta odam qarasa yo'l keraga o'ylanyapti. Misol cho'ntagida 10 ming bordi, 14 ming bo'lib qoldi. Taksiz bolalar biling shuni. Bo'ldi aka, bering 10 ming, yo bo'ldi, bermay qo'ying deb tushirib yubordingiz. Misol ishingiz o'xshab qolgan bo'lsa. Bo'ldi, o'sha bilan xursandmi? Bo'ldi, siz yaxshi ish qilgan bo'lasiz. Lekin hali biz aytgan yomon, jinoyat, gunoh ishlar bilan misol bitta o'rtog'ingiz bittasi urgan bo'lsa, kelib uni urib qo'ysiz, xursand bo'laveradi. Lekin payg'ambarimiz alayhissalom haqlarida Oysha onamiz aytadilar, bizga va odam bolasiga Rasululloh qo'l ko'tarmaganlar degan hadis bor.